Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkib uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi o'tkazildi. Dastlab bunda O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi ijro etildi. Dars davomida Andijon davlat universiteti fuqarolik jamiyati nazariyasi kafedrasi katta o'qituvchisi Zohirjon Hayitmatovning islohotlar inson uning qadri uchun mavzusidagi ma'ruzasi tinglandi. Xodimlar mavzu yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan barcha savollariga atroflicha javob oldilar. Shuningdek, viloyat ichki ishlar boshqarmasi terrorizmga qarshi kurashish boshqarmasi bo'lim boshlig'i Avazbek Ismoilov diniy muhitni sog'lomlashtirish, radikallashuvni oldini olish mavzusi yuzasidan atroflicha fikr-mulohazalar bildirdi. Har bir xodimning xizmat jarayonida jismoniy holati muhim o'rin tutadi. Shu bois viloyat ichki ishlar boshqarmasi jismoniy va jangovar tayyorgarlik bo'limi boshlig'i Mahmudjon Sulaymonov xodimlarning jismoniy va jangovar tayyorgarligi yuzasidan ma'lumotlarni taqdim etib, ishtirokchilarga zarur tavsiya va ko'rsatmalar berib o'tdi. Avval xabar berganimizdek, uyushmagan yoshlar o'rtasida voleybol sport turi bo'yicha iqtidori va iste'dodi bor yoshlarni saralash orqali ularni professional sport jamoalariga jalb etish maqsadida joriy yilning 25-30 iyul kunlari 17 yoshli o'smir va qizlar o'rtasida o'tkazilgan Ichki ishlar vaziri kubogi chempionatining vodiy derbisida Andijon viloyatining har ikki terma jamoasi faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritib, respublika bosqichiga yo'llanma olgan edi. Shu yilning 16-19 avgust kunlari Ichki ishlar vazirligiga qarashli JAR sport sog'lomlashtirish majmuasida yakunlangan respublika chempionati musobaqasida Andijon viloyat terma jamoasi qizlari faxrli 2-o'rinda, o'smir yigitlar esa 3-o'rinni qo'lga kiritdilar. Tadbir davomida musobaqa sovrindorlari bo'lgan yosh sportchilar hamda ularning ustozlariga diplom va qimmatbaho sovg'alar tantanali ravishda topshirildi. Mana bizga berilayotgan katta e'tiborlar uchun Ichki ishlar vaziriga katta rahmatimizni aytib qolamiz. Biz bundan juda ham faxrlanamiz. Tuman bosqichlarida, viloyat bosqichlarida bizga berilayotgan e'tiborlardan biz juda ham xursandmiz. Xudo xolasa jahon arenalariga chiqib, yaxshi qatnashib, natijalarni ko'rsatishga va'da berib qolamiz. Ichki ishlar vazirligi bizga federatsiyamizga rais bo'lgandan beri mana bu chet davlatlarga chiqish musobaqalariga hozir bizga yil mobaynida nima o'quv yig'in mashg'ulot qilib beramiz dedi. Hozir mana JAR sport zalida boshlandi u 16 yigitlar o'smirlarniki, undan keyin qizlarniki boshlanadi. Shu yilma yil ulab ketar ekan. Xudo xolasa biz xursand bo'ldik. Endi mana chetga chiqsak, Osiyo o'yinlariga chiqsak, menimcha sportchilarimiz juda yaxshi natijalar qiladi. Bunga biz minnatdormiz. Musobaqalarda xudo xolasa biz ham jahon arenalariga chiqib, yaxshi o'rinlar olib, Andijondan ko'p shogirdlarimiz yetkazib berishga va'da beramiz. Biz ham yosh sportchilarning kelgusi faoliyatlarida ulkan yutuq va muvaffaqiyatlar yor bo'lishiga tilakdoshmiz.